Oqshom tushib Fransiyaning eng mashhur Bibi Maryam ibodatxonasini sayyohlar tark etishar ekan, 850 yillik qaddi baland binoga o't ketdi. Parij vaqti bilan kech soat 7 dan avval tutun ko'kka o'rlay boshlagani ko'rindi. Olov avj olar ekan, osmon ham tutunga to'ldi. Notre-Dame'ning ko'kka qadalgan kabi tikka minorasi yonib qulab tushdi. Oh no! 500 ga yaqin o't o'chiruvchilar qutqarish uchun ibodatxona tomon shoshilishdi. Yong'in sababi hamon tekshirilmoqda. Bibi Maryam ibodatxonasi katoliklar e'tiqodining urib turgan yuragi sanaladi. Ibodatxona bir necha urushlardan omon chiqqan bo'lib, ichida muqaddas sanalgan turfa yodgorliklar saqlanadi. Aynan shu yerda Napoleonga toj kiydirilgan. Fransiyaning gotik uslubida ishlangan Notre-Dame Trik muzey deb ham qaraladi. Ayrimlar undan ayrilib qoldik deb o'ylashdi. Men tarixni o'rganganman. Balki bu ibodatxonani oxirgi marta ko'rib turgandirman. Juda xafaman. Bu Fransiyaning eng buyuk yodgorliklaridan biri. Yuzlab odamlar bu ibodatxonani qurishda qurbon bo'lishgan. Bu ularning ham yodi. Yurak o'rtanmoqda. Ibodatxonaning o'rta asrlarga xos akustikasiga ham darz yetgan. Parijliklar va mehmonlar diniy qo'shiqlar bilan o'zlarini ovutishardi. Fransiya prezidenti dalda berdi. Cette cathédrale nous la rebâtirons. Biz ibodatxonani qayta quramiz. Birgalikda tiklaymiz. Notre-Dame Fransiya taxtiridir. Notre-Dame'dagi yong'indan avval ta'mir ishlari uchun ham mablag' zarur edi. Endi esa xalqaro miqyosda xayriya to'planmoqda. Parij o't o'chiruvchilari ham binoning asosiy qismiga zarar yetmaganini aytishdi. Aksariyat o'zlarini bu yong'in bilan Bibi Maryam ibodatxonasiga yana ham yaqinroq his qilishmoqda.